Yana assalomu alaykum. Yana sizlar bilan bu men. Qaranglar. Nomimni bilgan bo'lsanglar kerak. O'tgan videoda qilmani bitta eshitdi. Endi bugun bitta eshitib qilib beraman. Sizlarga paydo qilib so'rab beraman qaydasizlar. Qarang, tekis so'rab paydo qilib o'rgatib beraman. Oson. Jonlida ham paydo qilsanglar bo'ladi. O'zi qilishni bilsanglar-da. Qaranglar, sizlar piramidani oldida paydo qilib beraman. Qaranglar. 1 1 1 qilsanglar bo'ldi. Uchta 1 qilsanglar mana jonlida qilsanglar ham bo'ladi buni. Endi sizlarga qaranglar. Qishloqda paydo qilib beraman. Juda ham katta qishloqda. Qaranglar. Mana to'g'risi 55 qilsanglar mana qaranglar. Mana kichkina qishloq. Bu yerda kompot ham bor mana. Yana sizlarga anavi yana bitta qishloq bor. Mana buni qo'ziqorinni ko'rsanglar, mana shu tarafda bunday kelsanglar. Mana tozagina qishloqcha. Men avvallari to'g'risini aytsam do'stlar, mana shu uyda yashaganman. Sizlarga ham mana shu uyda yashashni beraman. Mana shu yerda qurganman tamasaga devon. Mana versaylarni kichiklarni qo'yganman. Mana kitoblarni qo'yib chiqqanman. Mana yerda hosil qilganman. Mana. Ko'rib olinglar. Ha, sizlarga ham narsa o'rgatib oldim, ha do'stlar. Ha, qayerlashsam bo'ladimi? Like bosinglar. Like bosinglar, iltimos endi do'stlar. Iltimos. Do'stlar, 10 ta bo'laylik, hech bo'lmasa. 10 ta bo'laylik, ya do'stlar. 10 ta like yig'aylik. Давай ketgan 20 taga harakat qilamiz. Ketdi do'stlar, xayr. Like bosib qo'yinglar. Iltimos sizlar.